Shu ijtimoiy tarmoqlarda bir achinarli bir holat ko'p kuzatyapman. Buni endi qanaqa tushuntirsam bo'ladi? Achinarli holat shundaki, ko'pchilik misol uchun o'zini blogini yurg'izadi, o'zini mahsulotini reklama qiladi kimdir. Har xil videolar qo'yiladi. Ko'pchilik bu videolarning orasida ancha mehnat yotadi. Yaxshi niyatda qo'yadi ko'pchilik. Endi aytmoqchiman, shu videolarning ostiga shunaqangi ko'p salbiy fikrlar bildiriladi. To'g'ri, tushunaman. Agar to'g'ri ma'noda salbiy fikr bildirilsa, u xatosini to'g'rilaydi o'sha inson. Ayniqsa rahmat aytadi o'sha insonga. Agar to'g'ri ma'noda salbiy fikr bildirib, shu xatosini to'g'rilab qo'yish maqsadida salbiy fikr bildirsa, u boshqa gap. Lekin eng achinarlisi juda xunuk so'zlar bilan so'kinib, har xil kurayda turmaydigan gaplarni gapirib, xuddi bir o'zini bilmayman qanaqa ko'rsatmoqchi bo'ladi u insonlar. Shu juda xunuk holat, juda xunuk holat. Qaytarib unisini so'kadi, bunisini so'kadi, xullas. O'sha insonlarga men hayron bo'ladigan joyim, so'kyapti. Eng og'ir joyi onasidan so'kyapti. Shu onadan so'kyapsan deb tasavvur qilgan. Shu so'kadiganlarga taalluqli bu gap. Sen o'zingni onangni, otangni shunchalik birov haqorat qilgani sen beling ko'taradimi shu gapni? Shu o'zing pozvolat qilasanmi shu narsani o'zingga? Sen so'kayotgan inson. Chunki so'ksang o'zingni onangni so'kkan bo'lasan degan so'zni ma'nosini o'zi tushunasanmi? U seni qaytarib seni ham onangdan so'kadi. Sen onangdan so'ksa birov maza qilasanmi? Onangni haqorat qilsa, otangni haqorat qilsa, la'nat etsa, bilginki, bu yoqda turgan odam har xil inson bo'lishi mumkin. Bir xilla indamasdan ketadi, indamadi degani sen yedirdim degani emas u. U qalbi bilan xafa bo'ladi, mazlum bo'ladi. Mazlumning duosi to'g'ri qabul bo'ladi. Shu narsani eshitganmisan? Endi sen tasavvur qilib ko'rgin, bir xilla o'tiradi, hayotidan nolib, alamini kimdan olish bilmasdan shu ijtimoiy tarmoqlarda otini boshqacha qilib olib, rasmlarini o'chirib tashlab, xohlagan odamini so'kib, xohlagan odamga har xil narsa gapirib, bu hayoti izdan chiqib ketgan insonni ishi deb o'ylayman. Chunki hayoti yaxshi bo'lib kelayotgan inson, chunki o'zidan ortmaydi u. Birovga yomonlik tilamaydi, hayoti yaxshi bo'layotgan inson. Hayoti izdan chiqib ketgan inson shunaqa birovlarni so'kib, boshqalardan alamini oladi deb fikrlayman, deyman. Endi o'sha hayoti nega shunaqa bo'lyapti? Sen kimnidir xafa qilgansanki, dilini og'ritgansanki, sen duoibat qilgan. O'shani hisobiga seni hayoting izdan chiqib ketgan. Tushunsanmi? Ishing yaxshi emas, yurishmaydi. U problema, bu problema. Qarochi boshing problemadan ortmaydi. Uni sababi ana mana shu yerda hammani dilini ortib yurishingda. Otingga, onangga la'nat eshittirishingda. Shu men oldin juda unaqa faol bo'lmaganman. Oxirgi paytlar endi o'zimni ish jarayoni bo'yicha endi majbur bo'lib, ko'p videolar qo'yib, endi o'sha narsalarni o'qib, boshqalarning videosini ko'rib, o'shalarni endi tegishli izohlarini o'qib chiqishga endi qiziqib, ko'p endi kuzatyapman. Shunaqa holatlar juda ko'p. Shunga hayron qoldim. Nahotki shunchalik bo'lsa inson o'zini ota-onasini la'natlatib qo'ysa, ular ne umidlarda shu insonni katta qilishgan, ne maqsadlarda o'sha insondan, o'sha boladan qanaqa katta umidlarda ota-onasi uyda katta umidlarda o'tiradi, shu bolam meni boqadi keyinchalik, rahmat eshittiradi deb o'tirishsa-yu, bunaqa negativchilar
so'kadiganlar duo olish o'rniga, ota-onasiga rahmat eshittirish o'rniga ota-onasiga la'nat eshittirib, o'zini onasini so'ktirib turib qo'yib, birovlarga sen so'kkandan keyin seni ham so'kadi. Maza qilasanmi? Shu seni so'ksa, onangdan so'ksa. Shu joylariga sal hayron qoldim, tushunmadim. Gap so'zlaridan, yozishmalaridan o'ylayman, yosh yigitlar bo'lsa kerak o'shalar deb o'ylayman-da, chunki u o'zini aql hushini yig'ib olgan inson, katta inson bunaqa ish qilmasa kerak deb o'ylayman. Sen hayoting oldingda hali ko'p narsalarga erishishing kerak. Hozirdan shu yoshligingdan shunaqa narsalar qilayotgan bo'lsang, sen kelajagingni unut. Agar astoydil tavba qilib yaxshi yo'lga qaytmasang, chin ko'ngildan tavba qilmasang, sen kelajaging yaxshi bo'lib ketishini unut. Umringning oxirigacha mana shunaqa cho'rt bo'lib yurasan. Misol uchun-da, hammaga yalinib, ishing yurishmasdan, misol uchun. Astag'firulloh, tavba qildim. Shunaqa insonlarga yetkazib qo'yinglar. Bir tarafdan rahmim keldi, shunaqa bolalarga juda ham rahmim keldi, chunki o'zini hayotini o'zi sindiryaptilar. Hammanglar joninglar sog' bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin. Hammaga yaxshilik qilishga harakat qilinglar.